Hamiga salom do'stlar, Terabyte TV kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda oddigina bitta o'zbek saytida pul yechib ko'rib chiqamiz. Buning uchun esa birinchi navbatda kanalga obuna bo'ling, videoga like bosib, do'stlaringizga tarqatishni unutmang. Biz esa boshladik. Kelinglar birinchi navbatda eng oxirdagi videomizni havolasini nusxalab, randomli saytga o'tamiz va bu videomizda konkurs g'olibini aniqlab olamiz. Randomli saytga o'tganimizdan so'ng ssilkani qo'yib загрузить qilamiz va hozir chiqadigan bir nafar ishtirokchimiz bizdan 100 rubl pul miqdori yutib olishadi. Ko'rishlar mumkin 267 ta kommentariya juda ham oz. Qancha ko'p komment yozsanglar shuncha yutib olish mumkin edinglar. Oshada shu sababli ko'proq kommentariya yozaveringlar. 10 ta, 20 ta, 30 ta yozaveringlar. Bu joyda ko'ramiz. Endi Shahriyor Numonov degan obunachimiz bizda gap yo'q, omad aka deb yozibdi. Tabriklayman, 100 rubl yutib oldingiz. Telegram orqali bizga aloqaga chiqing va pullaringizni o'tkazib beramiz. Biz esa bugungi videomizni boshladik. Bizga bugungi videomiz uchun xuddi mana shu Eleven Energy sayti kerak bo'ladi. Bu saytning ssilkasi yuqorida kommentariya hamda opisaniyada bo'ladi. Bu joyda ro'yxatda o'tish tugmasini bosib, shunchaki telefon raqam hamda parolni yozib, ro'yxatda o'tishimiz mumkin. Hech qanaqa identifikatsiya boshqa so'ramaydi. Ro'yxatda o'tib olamiz. Ro'yxat o'tganimizdan so'ng esa ko'rishlar mumkin bizga bildirishnoma Eleven Energy kompaniyasiga xush kelibsiz. Yangi foydalanuvchilar ro'yxatda o'tgandan keyin 10 ming so'm olishlari mumkin. Ya'ni siz shunchaki ro'yxatda o'tdingiz, bo'ldi, sizga 10 ming so'm pul beriladi. Albatta qilamiz va keyin qolgan menyularni ko'rib borishingiz mumkin. Bu joyda esa Eleven Energy'ning brendi tushirilgan rasmlar hammasini ko'rib borishingiz mumkin. Endi esa kelinglar qanday qilib pul ishlash va boshqa menyularni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda ko'zimiz tushadi, pastda 4 ta tugma. Ha, bu joyda oldingi sahifa hamda shaxsiy markaz degan tugmani bosadigan bo'lsak, bizga ro'yxat o'tganimiz uchun beriladigan 10 ming so'm bonus va hisobimiz ko'rsatib qo'yilgan. Kelinglar endi esa bu joyda oldingi sahifaga o'tib, bu joyda qanday qilib pul ishlash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda tizimga kirish, hozir kirib turibmiz. Mening jamoam tugmasi orqali referral chaqirgan bo'lsangiz, o'shalarni ko'rib borishingiz mumkin. Ustiga bosib ko'ramiz. Men hali referral umuman chaqirmaganman, mana ko'rishingiz mumkin. Hamda agar siz referral chaqirsangiz, sizga mukofotlar yoqasida 8, 4 hamda 1% darajalar mavjud ekan. Xo'p, bundan tashqari esa qolgan menyular, ya'ni zaryad qilaman, ya'ni depozit kiritish hamda pulni yechib olish. Bundan tashqari esa xavfsizlik nazorati, boshqa menyular bor. Bular hech kimga qiziqmas menimcha. Bundan tashqari esa foydalanuvchi shartnomasi ham bor ekan. Buni bemalol kirib o'qib ko'rishingiz mumkin. Menda hozir internet pastligi uchun joy ko'rsatavermayapti. Xullas shunaqa ekan. Endi esa kelinglar pul yechib olish hamda pul kiritishlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda eslatib o'taman, bunda faqatgina depozit kiritib ishlash mumkin. Shuning uchun sarmoyasiz ishlayman deydiganlar videoni chiqib ketishingiz mumkin. Keyin ko'rishingiz mumkin PV1, PV2, PV3 kabi darajalar bor. Misol uchun siz agar boshlang'ich miqdor 100 ming so'm ekan, siz hozir investitsiya qilish tugmasi orqali 100 ming so'm depozit qilsangiz, sizga 7 kun ishlar ekan va pullaringiz har kuniga 3857 so'mdan pul kelib, jami miqdorda 7 kun ishlaysiz va taxminan 130 ming so'm atrofida pul yechib olishingiz mumkin ekan. Bu joyda esa rasmda ko'rishingiz mumkin, men bir rasm topib oldim. Bu joyda mahsulot, ya'ni PV1, siz PV1 sotib olasiz va vaqt 7 kun davomida ishlaydi. Buning uchun esa depozit 100 ming so'm bo'lishi kerak. Bundan tashqari kunlik daromad 3857 so'm va 7 kun davomida daromad 27 ming so'm. Jami daromad esa atigi 100 ming kiritib, biz 7 kunda hech narsa qilmaymiz, hech narsa qilmaymiz, shunchaki 127 ming so'm pul kelib turadi. Bu endi pulni ko'paytirish usuli edi. Bundan tashqari esa ko'rishingiz mumkin PV2, PV3 ham bor. PV3ni ko'radigan bo'lsak, bunda depozit 1 million so'm ekan, 7 kun davomida ishlaydi va har kuni 45 ming so'mdan bonus keladi va 7 kun davomida sizni pulingiz 1 million 320 ming pul kelib turar ekan. Sof daromad 320 ming so'mni tashkil etar ekan. Bu endi xohlovchilar uchun, hech kimni pul kiritishga majburlamayman va pul kirit deb aytolmayman. Bu endi o'zingizlarni xohishingizlar. Men shunchaki video chiqaraman xolos. Bu reklama asosida amalga oshirilyapti. Bundan tashqari esa buni Telegramda guruh ham bor ekan. Ushbu guruhda esa mana ssilkasini ham qoldiraman. Elavan01. Bu guruhda esa siz har xil nima desa bo'ladi. Savolingiz bo'lsa yoki men bunday tarzda murojaatingiz bo'lsa, mana shu guruhga kirib, bemalol birib olishingiz mumkin. Bu guruhda mana shu Magnet Money bo'lmagan kanalni bilaman.
Xullas, mana shu guruhda ham savolingiz bo'lsa, javob olishingiz mumkin. Endi esa saytga qaytamiz va saytda depozit qilib ko'ramiz. Kelinglar, mahsulotlar bilan PV1ni sotib olib ishlab ko'ramiz. Agar haqiqatan ham to'lasa, to'laydi ham menimcha, to'lasa video keyingi videolarda pul yechib olish hamda yana pul kiritishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun esa mana bu joyda men zaryad olmoqchiman degan tugmani ustiga bir marta bosamiz. So'ngra mening mavjud balansim hamda qancha pul kiritmoqchisiz, ana shuni yozasizlar. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu joyda PV1ni narxi ko'rishlar mumkin 100 ming so'm edi. Mana 100 ming so'm boshlang'ich miqdor 100 ming so'm, lekin bizga sayt birinchi kirganimizda 10 ming so'm bonus beradi. Shuning uchun biz 100 ming so'm emas, balki 90 ming so'm depozit kiritishimiz mumkin. Shunda sof foyda 40 ming so'm atrofida bo'ladi. Mana bu joyda esa men zarar etmoqchiman deb bosamiz va hisobimiz 10 ming so'm hamda biz 90 ming so'm qilib yozamiz. Mana 90 ming so'm. Bundan tashqari esa biz mana bu joyda keyingi qadam tugmasini bosadigan bo'lsak, biz yangi menyuga o'tamiz. Bronz kutamiz va mana ko'rishingiz mumkin. Bizga bankka transfer 10 daqiqa ichida amalga oshirilishi kerak deb yozib turibdi. Ya'ni biz mana bu joyda Uzcard ekan, hisob raqami hamda bank karta raqami bor ekan. Bundan tashqari, mana bu joyda copy tugmasi bor. Ana shu copy tugmasini bosib, karta raqamni nusxalab olamiz hamda xohlasak payer, xohlasak klikdan pulni o'tkazib olamiz. Lekin pul o'tkazish 10 daqiqa ichida amalga oshirilishi kerak. Biz pul o'tkazib olamiz. Do'stlar, men Payme orqali o'tkazmoqchiman. Mana bu joyga karta raqam yozaman va mana bu joyda Qurbonov Surugat deb yozib turibdi. Bu joyda ham shunaqa Surat Qurbonov. Endi esa biz qancha o'tkazmoqchi edik? Ana shuni yozamiz, 90 ming so'm. Mana. Endi esa oldinga tugmasini bosib, o'tkazilsin qilamiz va parolimni yozib olaman. Bu joyda esa SMS kodini yozib olamiz va mana pul ketdi. Biz pulni o'tkazib oldik. Endi esa bu joyda check degan tugma turadi. Ana shu checkni bosib, bu joyda pul o'tkazganimizni rostdan o'tganini screenshot qilib olamiz va saytga qaytamiz. So'ngra bu joyda tasdiqlash tugmasini bosib, bu joyda esa ko'rishingiz mumkin to'lov voucherni screenshotini yuklang. Xuddi mana bu tarzda deb ko'rsatib qo'yilgan. Bu joyda esa biz plusni bosib, boyagi screenshotni tanlab, tasdiqlang tugmasini bosamiz. Va biroz kutamiz. Mana to'lovingiz tugallandi, sabr bilan kuting deb yozib qo'yilgan. Uzog'i menimcha 30 daqiqa ichida, adashmasam 30 daqiqa ichida pul kelib tushishi kerak va pul tushgandan so'ng bizga PV ochishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda 10 ming so'm bor va pul tushgandan so'ng videoni davom etamiz. Do'stlar, oradan ozgina vaqt o'tdi va mana ko'rishingiz mumkin 100 ming so'm depozitimiz keldi va endi biz oldingi sahifani bosib, bu joyda esa ko'rishingiz mumkin, hozir investitsiya qiling tugmasini bosib, birinchisiga investitsiya kiritamiz. Misol uchun bunda aytayapti yana 7 kun ishlanadi, 100 ming so'm, albatta qilamiz. Va biroz kutamiz va mana ko'rishingiz mumkin, endi esa hammasi amalga oshirildi. Mana bu joyda jarayonda deb turibdi va 100 ming so'm, asosiy pul olinadi 100 ming so'm, yig'iladigan foizlar 27 ming so'm. Kumulativ daromad bu 0.0 turibdi ekan. Xullas shunaqa amalga oshirildi. Endi esa biz bu joydan chiqamiz. Hisobimizga kiradigan bo'lsak, hisobimiz ko'rishingiz mumkin, jam aktivlar 127 ming so'mni yozib qo'yildi. Ya'ni bizning pulimiz 127 ming so'mga ko'paydi. Endi esa biz 7 kundan so'ng yechib olishimiz mumkin. Bundan tashqari esa asosiy sahifaga o'tadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, qolgan investitsiyalar ham xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Bundan tashqari esa mana bu joyda boylik tugmasini bosib ham yana bir bor ko'rib borishingiz mumkin. Misol uchun PV1, PV2 va PV4 gacha va qolganlari juda ham qimmat. Bularga kiritmanglar, ya'ni ochilmagan ham o'zi. Xuddi shu tarzda pul ishlab borishingiz mumkin. Mana bu joyda yangi boshlanuvchilar uchun tavsiyalarni o'qib borishingiz mumkin. Eski a'zolar maydoni, kuchli investitsiya, hammasi bularda ma'lumot yo'q ekan. Faoliyat tugmasini bosib esa bu joyda bu nima sayt haqida ma'lumot olishingiz mumkin va boshqa menyular. Endi esa ko'rishingiz mumkin shaxsiy markaz degan tugmani bosib, bu joyda hisobimiz 7 kundan so'ng 127 ming so'm bo'lgandan so'ng esa biz mana bu joyda pul olish degan tugmani bir marta bosib, so'ngra biz birinchi kirganlarda sizlarga nima deydi, parol yozdi, parolingizni yozib qo'yishingiz kerak. Hozir mana hisob 0.0, chunki 7 kun bo'lgani yo'q. 0.0 bo'lgandan so'ng yecha olmaymiz. Bu joyda hisobingiz bo'lgandan so'ng iltimos hamyonni tanlang qilasizlar va yechib olish hamyonni qo'shing degan tugmani bir marta bosib, sizlar o'zingizning bank kartalarini qo'shib qo'yishingiz kerak. Misol uchun birinchisiga bank degan joyga bosib, bank turaveradi. Ikkinchisini nomiga yozamiz. Karta nomiga. Misol uchun ism familiyaga yozib qo'yishimiz mumkin. Jasurbek Usmonaliyev Humo deb yozib qo'yamiz.
Mana Humoyu deb yozib qo'ydik. Endi esa karta raqami degan joyga karta raqamimizni yozib olamiz. Mana men yozib oldim. Jasurbek Usmonaliyev Humo. Karta raqamiga yozdik. Filial deganga Agrobank deb yozdim. Chunki men Agrobankda olganman. Bunga yozib qo'yishlar mumkin. Bundan tashqari saqlash tugmasi bo'lsa degan bo'lsak, bizdan kartamiz saqlanadi. Endi esa biz hamyonni tanlang tugmasida hamyonimizni tanlaymiz va qancha yechib olmoqchi bo'lsak, misol uchun 100 ming so'm yechib olinadi degan bo'lsak, yozib olamiz 100 ming so'm va komissiya ham bor. Misol uchun ishlov berish to'lovi 8 ming so'mni tashkil etadi, ya'ni 8%. Mana bu joyda esa qutini to'ldiring, minimal yechib olish summasi 100 ming so'm ekan, siz kuniga bir marta yechib olishingiz mumkin. Har bir yechib olishda 8% va ishlov berish komissiyasi olinadi va yechib olish 1 soatdan 48 soat ichida amalga oshirilar ekan. Bu to'g'ri uzoqroq muddatga o'xshaydi, lekin 1 soatdan 48 soatgacha deyilyapti. Bu qancha tez bo'lishi sayt adminlariga bog'liq. Demak, xuddi shu tarzda pullarimizni yechib olishimiz mumkin. Do'stlarni taklif qilishni ko'rsatdim hamda sozlamalar orqali parollarni sozlab olishingiz mumkin ekan. Keyingi videolarda albatta yana boshqa menyularni ham ko'rib chiqamiz. Lekin hozirda kerakli menyularni ko'rsata oldim. Biz haqimizda tugmasi orqali esa sayt haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Keyingi videoda albatta pul yechib olish videosi bo'ladi. Shu sababli kanalga obuna bo'ling. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.